там Ада Джон кричит. Ой, да, Келена Борма. Что-то типа такого. Ладно, чего? 11. Завтрак хабермаган, санды камил. Я сама только турдем. Кубьяшей, капли, бури, уали, джуали. Kullarını olayın kurgandım, seni buğlu öldürerdim. Zayıf, köyden olayın. Adam gibi. Zayıf, ette dile tibiyken kur. Ben işe gittim al. Al gideyim izleyen mi? Kani omi. E. O'tirgan urinmas yo'q olmasin. Ishlaring gizni rivojini bilsin. To'plaringizga baraka bersin. Yomonga yondoshtirmasin, yaxshidan adashtirmasin. Do'stga zo'r, nomarga muhtoj kelmasin. Ko'p suvdan, sehu jo'ldan, yo'qligidan, qashshoqlikdan, tuhmat balosi, o't balosi, suv balosidan asrasin. Adajonga ham yaxshi joylardan atoq qilsin. O'zbekistonga ko'z tikmasin. Amin. Super. Faqat bizda oilada kattani duo qiladi-da. Yo yo yo, yaxshi, yaxshi. Respect, respect. Shu kunlarni olay ko'rgandim.